Fasolmuşlar tepeye çırak koyulgan ekan. Xo'sh, mana ko'rishlar mumkin, bu rul ham ko'p funksiyali qilib ishlangan. Hozir modelimizni yoqib ko'ramiz. Bu yerda aynan skorost urish juda ham zo'r ishlangan. Modelimizni yoqib ko'ramiz. Turimizni bosib, start stop. Model yondi. Juda ham zo'r, mana kamerada taqing hammasini ko'rsatyapti. Juda ham zo'r ishlangan. Verdi kompyuterni boshqarish eng muhimi rus tilida qilingan. Juda ham zo'r ishlangan. Verdi airbaglar, qo'shimcha funksiyalarni ham boshqarsa bo'ladi. Hamma narsasi bor bu lyuk. Mana lyuk emas. Panorama bu ochsa bo'ladi. Alohida narigi tarafdagi borkan, bu tarafdagi alohida qilib ishlangan. Juda ham zo'r ishlangan. Pastda ham joy bor. Bu yerda ikkita Type-C port va kattagina joy bor. Bu yerda biror narsani rezinkalar qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bar. Tugma orqali ochiladi. Bu yerda tugma bor. Tugmani bosganda ochiladi va ichida ana joy bor. Bu yerga atir qo'yilgan. Juda ham zo'r. Atmosferasi, hattoki bar bachog'ini ham atmosfera juda ham zo'r ishlangan. Bu yerda biz palsa, ya'ni qo'ysa bo'ladi. Kimdir haydamaslik uchun barmog'ingizni qo'yasiz. Juda ham zo'r ishlangan. Albatta, buningizda telefon gullab, juda ham ko'p funksiyalar bor. Avtopilot, avtoparkovka, ovoz assistent, hammasi bor. Juda ham zo'r ishlangan. Endi orqani ham ko'rsatib o'taman. Orqa o'rindiqlar. Mana ushbu orqada o'rindiqda soat tizimi darajasi tugmasi ham juda ham mehki bosiladi. Bu yerda narsalari bor, hammasi bor. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Diodlar albatta juda ham zo'r ko'rsatib turadi. Bu yerda aynan biz bosh orqadan ham konditsionerni boshqarib tursa bo'ladi, deflektor bor. Keyin bu yerda podlokotnigi ham bor. Hozir ochib ko'rsataman. Bu yerda podlokotnik, bu yerda it bo'lsa, podlokotnik chiqish kerak emas. Yo, podlokotnik chiqmas ekan. Juda ham zo'r model. Pulgarziyada bu yerda qo'shimcha narsalar chiroq yoqsa bo'ladi. Tepada hamma bu juda zo'r ishlangan. Pulgarziyada narxi 190 000 dollar. Narxi 190 000 dollar. Yana bitta model bor, O'zbekistondagi eng qimmat elektromobil 190 ming Hi-Fi degan model bor. Uni ham kanalda obzor qo'yganman. Bemalol kirib ko'rishlar mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, murojaat uchun telefon raqamlari 90 349 52 67. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.